Assalomu alaykum, chorva ishqibozlari, Muslim Chora kanalini ashaddiy obunachilari, akalar. Bugun bir dona Golstein Friz buqachamiz bor. Kimgadir ma'qul bo'lsa, beramiz, akalar. Telefon qilaverasizlar. 7-may hafta kuniga payshanba bo'lyapti. Andijon viloyati, Sharxon tumani, o'zimizni xonadonda. Har doimgidek, akalar, videoni qisqa qilamiz. Mana, orqalarini ko'ringlar. Hali ariq emas, hali arva o'zi emas, mana. Ko'ringlar. Hamma yo'q joyida, akalar. Yosh oyliklari shu 5 oylik, 6 oylik o'rtasida, akalar. 5 oy bilan 6 oyda o'rtasida, mana, ko'rib turibsizlar. Tiniq turibdi tanalari ham. Enasi bilan birga yurgan bo'lsaydi, xullas. Endi buni 7 may dedimi, hafta kuniga payshanba bo'lyapti. Narxini 21 million, ozgina xayri bor. Доставка si vodiy bo'ylab qo'yamiz. Endi bo'yi nechi deganlarga, bo'yi 1.20 atrofida, akalar. 1.18, 1.20 ni o'rtasida deyaveringlar. 1.20 плюс минус desanglar ham bo'laveradi. Mana. Telefon qilaverasizlar, gaplashamiz, akalar. Layk bosib qo'yinglar, layk. Alloh rozi bo'lsin hammanglardan.